Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. E'tiboringizga markazda yangi Hyundai Palisade Calligraphy Black Edition. Ushbu avtomobilimiz Black Edition versiyasida bo'lib, barcha tashqi elementlar qora rangda ishlangan. Avtomobilimiz 20 diametrli quyma disklar bilan jihozlangan bo'lib, Michelin baloni taqilgan. Ushbu avtomobilimiz 3.8li GDI motor bilan jihozlangan bo'lib, 380 ta ot kuchiga ega. Salon qismiga keladigan bo'lsa, avtomobil 7 o'rindiqli. O'rindiqlarimiz charm va alikantara bilan qoplangan. Barcha o'rindiqlar isitish funksiyasiga ega. Oldi va ikkinchi qator o'rindiqlar sovutish funksiyasi bilan jihozlangan. Haydovchi o'rindiqi massaj va eslab qolish funksiyasiga ega. Multirul, Distronic, Pals ushlash qobiliyati, Head-up display, akustik tizimi, Krell, 7 xil harakatlanish rejimi, 4 zonali klimat kontrol, tom qismi alikantara va ikkita katta lyuk bilan jihozlangan. Ushbu avtomobilimizni xarid qilish uchun Dubayga kelish shart emas. Toshkentdagi Arend Motors avtosalonimizga murojaat qilsangiz bo'ladi.